Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga qora zirkning foydali xususiyatlarini aytib o'tamiz. Talqoni, yurak, asab kasalligi, issiq chiqishi, chanqash, diabet va ich qotishi kasalliklarida 10 kun 3 mahal och holda kaplansa tuzatadi. Ildiz qaynatmasi, revmatizm, sil, ko'z kasalliklari, ayollar jinsiy kasalligi, radikulit kasalligida 25 kun 3 mahal 50 gramdan ichilsa foyda qiladi. Ildiz po'stlog'i qaynatmasi jigar shishganga, qon bosimi ko'tarilganga davo bo'ladi. Zahar kuchini sindiradi, kesadi. Og'iz yaralariga g'arg'ara qilsa tuzaladi. Qaynatib ichilsa qaltiroq kasalligiga yaxshi ta'sir qiladi. Meva qaynatmasini boshlat yeganda yoki avariya, toshdan yiqilgan bosh og'rig'i kasalliklariga 12 kun 3 mahal 50 gramdan ichilsa begumon tuzaladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.